Ijara so'rab mijozlar uchun Urganch shahri, shahar elektr yonida, uchinchi qavatda ajoyib ikki xonali kvartirani ijara chiqibdi. Xullas, ko'rishlar mumkin. Bu yerimiz спальня miz, shkafimiz bor ekan, yangi ta'mirlangan, ajoyib manzarali yer. Landshaftini gap bo'lishmay, Shavotni bo'yi, xullas, Avesta bog'i majmuasini yonidagi дом desak bo'ladi. Xonamiz alohida, прихожка zonamiz, yuvinchxona, hojatxonamiz alohida joylashgan. Bu санузел emas, yana санузел ni ko'rishlar mumkin, obunachilar. Hojatxonamiz ham alohida, issiq suv, sovuq suv, gazdan muammo yo'q. Холодильник imiz, bu yerda тумбочка miz bor ekan. Gaz plitamiz, мойка miz bor. Bu yerda balkonimiz. Endi mehmonxonasini kuzatib o'tsak, biz mehmonxonamiz. Mehmonxonamizda bir divanimiz bor ekan. Dars salmoqqa stolimiz bor. Стенка miz bor ekan, obunachilar. Narx navosini kelsak, narxi 2 million so'm, lokatsiyasi shahar elektroseti. 3-qavat. Telefon istaman 99 074 46 41 91 423 06 06 bilan bog'lanasiz. Sog' bo'ling, omon bo'linglar.